Şunaqa dostları gördüm ben. Boy, puldor. Endi ularni o'rtasiga boru, qalam sig'maydi-da shunaqa yaqin bo'lib ketgan. Shunaqa to'y qilsa 1000 dollarlab to'yana beradi. Gap qilsa 1000 dollardan gap o'ynaydi bir-biri bilan-da. Shunaqa qadrdon. Endi inoq ularga havasiz keladi. Shu shunday holatlarni ko'rdikki, o'sha ulfatlarning ichidan birortasi bir kriminal ishi uchun yoki boshqa aldam-qaldam ishi yoki firibgarlik uchun qo'lga tushib, anerga qamalib qolsa, anerga olib kirib qo'ysa, o'sha atrofidagi do'stlar o'sha kuni uni kontaktdan o'chirganlarini ko'rdi. Birortasi qolmaydi. Ertaga telefondan chiqib qolsam, "Sani ham salomaliging bor ekan, kontakting bor ekan" deb meni ham chaqirib qolmasin deb o'sha kuni kontaktdan o'chiradi birodar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar o'chiradi. Yerni qariga olib kirib qo'ymaydimi sizni? Yerni tegi qamab qo'ymaydimi sizni? Ota-onangiz hech qachon sizni kontaktdan o'chirmaydi. Qaraga, qaytaga meni o'sha joyga kirsam bo'lardi bolam o'rniga deb o'zini jonini qayerda ko'rdiz? Kasal bo'lganingizda do'stim, senga kelgan balo, senga kelgan dard menga kelsa bo'lardi degan do'stni ko'rdingizmi? Boshingizga balo kelganda menga kelsa bo'lardi degan do'st o'lganda seni o'rningga men o'lsam bo'lardi degan do'stni ko'rdingizmi? Yo'q bunaqalar. Buni faqat ota-ona aytadi. Kasalman bo'lsa Parvardigor bolamni dardini menga olib ber, men o'lay deydi. Bola o'lsa bolamni o'rniga meni jonimni olsang bo'lmasmidi deydi. Mana do'st kim do'st?